kecha kunduzda jahonda ro'y bergan eng muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva. Bugun dasturimizda G'azo bo'yicha Qohiradagi muzokaralarda kelishuvga erishiladimi? Husiylar Yaman suvlariga kiradigan kemalarga hujum qilmaslik shartini aytdi. G'azoda sog'liqni saqlash tizimi butunlay vayron bo'lgan. Xitoy Moskva va Kiyevni muzokaraga chaqirmoqchi. Rossiyaning mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari bilan hududiy bahslari bormi? NATO Rossiya chegaralari yaqinida 20 ming harbiy ishtirokida mashg'ulotlar o'tkazadi. Aprel oyida noyob astronomik hodisa kuzatiladi. Isroil Qohiraga o't ochishni to'xtatish va G'azodan garovga olinganlarni ozod qilish bo'yicha muzokaralar uchun delegatsiya yubormaydi. Bu haqda Isroil rasmiysiga tayangan holda CNN xabar berdi. Rasmiyning aytishicha, bunga sabab Hamas Isroilning ikkita talabini bajarmagan. Tirik qolgan asirlar ro'yxati va Isroil qamoqxonalaridan garovga olinganlar evaziga ozod qilinadigan falastinlik mahbuslar nisbatini tasdiqlashdir. Rasmiy o'z ismini oshkor qilmaslikni so'ragan. Hamas delegatsiyasi 3 mart kuni muzokaralar uchun Qohiraga yetib kelgan. Isroil rasmiysiga ko'ra, delegatsiyani jo'natmaslik qarorini bosh vazir Benyamin Netanyahu Isroil razvedkasi direktori David Barneo bilan kelishgan holda Hamas shartlarga javob bermagani haqidagi xabarni olgandan keyin qabul qilgan. Netanyahu 29 fevralda qilgan chiqishida shartlarni bayon qilgan. Men rejaga kiritiladigan barcha garovga olinganlarning ismlarini oldindan bilishni talab qilaman. Men ikkita savolga hali javob olganimcha yo'q va bizning xohishimizga qaramasdan yaqin kunlarda qo'shimcha relizlar rejasiga erishish haqida gapirishga hali ertadir, qo'shimcha qildi Netanyahu. Yaman shimolidagi hukmron Ansor Alloh Husiylar harakati telekommunikatsiya vaziri Misfer Al-Numayr 4 mart kuni kemalar Yaman suvlariga kirishdan oldin ularning nazoratidagi boshqarmadan ruxsat olishlari kerakligini aytdi. Bu haqda Reuters xabar berdi. Husiy jangchilari Isroilning G'azo sektoridagi hujumiga qarshi falastinliklar bilan birdamlikda harakat qilayotganlarini aytgan. Ular noyabr oyi o'rtalaridan beri Adan ko'rfasida xalqaro tijorat kemalariga hujum qilib kelmoqda. Kundalik hujumlar Isroil va Hamas o'rtasidagi janglar butun yaqin sharqni beqarorlashtirishi mumkinligi haqidagi xavotirlarni kuchaytirib yuborgan. Bunga javoban AQSh va Buyuk Britaniya Husiy obyektlariga bir necha bor zarba bergan. Biz Yaman harbiy dengiz kuchlari bilan kemalarni identifikatsiya qilish hamda ruxsat olishda yordam berishga tayyormiz, deya ma'lum qilgan Husiylar boshqaruvidagi Al-Masirah telekanali. Gonkongda joylashgan AGC Global Communicationsning 4 martdagi xabariga qaraganda, kamida 4 suvosti aloqa kabeli o'tgan haftada Qizil dengizda shikastlangan. Kompaniyaning hisobot berishiga qaraganda, zarar Qizil dengiz ostidan o'tadigan ma'lumotlar trafigining 25%iga ta'sir ko'rsatgan. Al-Numayra vazirligi kabellarning shikastlanishida AQSh va Buyuk Britaniyani ayblagan. Kelib chiqishi asli falastinlik bo'lgan amerikalik shifokor Muhammad Subih G'azo sektorida sog'liqni saqlash tizimi to'la vayron bo'lgani haqida ma'lum qildi. Bu haqda CNN nashri xabar bermoqda. Xabarda aytilishiga qaraganda, G'azo janubi, xususan Rafah va Jabaliya hududlarida tizim butkul ishdan chiqqan. Hujumlarda jarohatlangan minglab bemorlar ko'chalardagi chodirlarda saqlanmoqda. G'azo sektori hozirda mohiyatan yagona travmatologiya zonasiga aylanib qolgan. Biz har qanday jarohatni ochiq holda davolashga majburmiz. Bu yerda odamlar diabet va gipertoniya kabi davolash mumkin bo'lgan oddiy kasalliklardan xalos bo'lmoqda, degan Kaliforniyadan kelgan tez tibbiy yordam bo'limi shifokori doktor Muhammad Subih. Shifokor qo'shimcha qilishchi, butun dunyo Isroildan o't ochishni to'xtatishni so'ragan bir vaqtda Isroil harbiy kuchlari G'azodagi infratuzilmaning har qanday ko'rinishini ataylab vayron qilmoqda. Isroil qasddan tinch aholini nishonga olayotgani aytilgan. Pekin Moskva va Kiyevni janglarni tugatish bo'yicha muzokaralar sari undash uchun yangi diplomatik sa'y-harakatlarni amalga oshirmoqda. Bu haqda Euronews xabar berdi. Pekinning Yevrosiyo masalalari bo'yicha maxsus vakili Li Huey 2 mart kuni Moskvada Rossiya tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Mikhail Galuzin bilan uchrashdi. Ular Ukrainadagi jangovar harakatlarni to'xtatishning yagona yo'li muzokaralar degan fikrga kelishgan.
Rossiya Tashqi ishlar vazirligining rasmiy press-relizida esa Rossiya ishtirokisiz siyosiy va diplomatik kelishuv bo'yicha har qanday munozarani olib borish mumkin emasligi va shu bilan birga Kiyev va G'arb tomonidan Rossiyaga qo'yilgan ultimatumlar kelishuv istiqbollariga putur yetkazishi aytilgan. Li Huey Ukraina, Fransiya, Germaniya va Brusselga tashrif buyurishni rejalashtirmoqda. O'tgan yilning may oyida u shu kabi sayohatni amalga oshirgan, ammo urinishlar muvaffaqiyatsiz yakunlangan edi. Rossiyaning postsovet hududidagi davlatlar bilan hududiy bahslari yo'q. Bu haqda Rossiya Xavfsizlik Kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedevga tayangan holda TASS xabar berdi. Medvedev bilim marafonida geografik va strategik chegaralar mavzusida ma'ruza o'qigan. Yaqin xorij tushunchasi shunchaki so'z emas, balki mohiyatning aksidir. Men shuni alohida aytmoqchiman. Bu kamarga kiradigan davlatlar bilan bizning hududiy bahslarimiz yo'q, dedi u. Rossiya Xavfsizlik Kengashi raisi o'rinbosari Ukraina Rossiya emas degan tushuncha abadiy yo'qolishi kerakligini aytdi. Bir paytlar Ukrainaning sobiq rahbarlaridan biri Ukraina Rossiya emas degan edi. Bu tushuncha abadiy yo'qolishi kerak. Ukraina shubhasiz Rossiyadir. Ukraina va uning aholisini haqli ravishda umumrus sivilizatsiyasining bir qismi deb biladigan Rossiya jamoatchilik fikrini e'tiborsiz qoldirishga urinishlar ham unutilishi kerak, dedi Medvedev. Finlandiya shimoli, Shvetsiya va Norvegiyada 15 martga qadar Nordic Response 24 nomli NATOning keng ko'lamli harbiy mashg'ulotlari boshlanadi. Ular Norvegiya boshchiligida amalga oshiriladi. Bu haqda Finlandiya nashri xabar bermoqda. Finlandiya uchun bu mudofaa kuchlari tarixida xalqaro mashg'ulotlardagi eng muhim ishtirokidir. Mamlakat alyans a'zosi sifatida NATOning qo'shma mudofaa mashg'ulotlarida 1 martda ishtirok etadi. Nordic Response 24 quruqlik, dengiz va havoda o'tkaziladigan keng ko'lamli harbiy mashg'ulotlar sanaladi. Unda 14 davlatdan 20 mingga yaqin harbiy xizmatchi qatnashadi. Finlandiyadan 4100 ga yaqin harbiy ishtirok etadi. Ushbu mashg'ulotlarga 50 dan ortiq kemalar, jumladan fregatlar va suv osti kemalari, 100 dan ortiq qiruvchi samolyot va vertolyot va dronlar ham jalb etiladi. Aprel oyida quyoshning to'liq tutilishi vaqtida uning yaqinidan kometa uchib o'tadi. Bu haqda Life Science xabar berdi. Iblis kometasi deb nomlanuvchi kometaning diametri taxminan 17 kilometrga teng va quyosh atrofida har 71 yilda bir marta yuqori elliptik orbitada aylanadi. Quyoshga yaqinlashganda uning muzli qobig'i barqarorligini yo'qotadi va kometa muz hamda gaz aralashmasi, ya'ni kriomagmani kosmosga chiqaradi. Dastlabki kuzatishlar davomida kriomagma otilishi shoxlarga o'xshagani sababli astronomlar unga Iblis kometasi deb nom bergan. Ushbu kometa 24 aprel kuni quyoshga maksimal darajada yaqinlashishi kutilmoqda. Shundan keyin u teskari yo'nalishda harakatlana boshlaydi. 8 aprel kuni to'liq quyosh tutilishi vaqtida kometa hatto havaskor teleskoplar va kuchli obyektivga ega kameralarda ham ko'rinadi. Siz dunyo xabarlari bilan tanishdingiz, voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Bizdan uzoqlashmang.